Davlat boshqaruvida zamonaviy yondashuv, yangicha fikrlovchi kadrlar va innovatsion texnologiyalar bugungi kun talabiga aylanmoqda. Shu maqsadda Sirdaryo viloyatida hokimlik tizimidagi rahbar va mutaxassislar uchun qisqa muddatli malaka oshirish kursi tashkil etildi. Hozir shu haqda Davlat siyosati va boshqaruvida zamonaviy texnologiyalar nazariya va amaliyot nomli o'quv dasturi viloyat hokimligi buyurtmasi asosida Davlat siyosati va boshqaruvi akademiyasining Guliston hududiy filiali tomonidan tashkil etildi. Mazkur kursda Guliston tumani hokimligi apparati xodimlari, tashkilot rahbarlari hamda davlat xizmati sohasida faoliyat yuritayotgan 45 nafar tinglovchi ishtirok etmoqda. O'quv jarayonida tinglovchilar zamonaviy boshqaruv yondashuvlari, vaqtni samarali taqsimlash, inqirozli vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilish, shuningdek kommunikatsiya va jamoatchilik bilan ishlash madaniyati bo'yicha yangi bilimlarni egallashmoqda. Bundan tashqari, kurs davomida tinglovchilar sun'iy intellekt va raqamli boshqaruv sohasidagi yangiliklar, ularning imkoniyatlari hamda xavf-xatarlarni ham amaliy loyihalar orqali o'rganish imkoniyatiga ega bo'lishadi hamda o'quv kursining yakunida barcha tinglovchilarga malaka oshirish sertifikatlari topshiriladi. Sirdaryo viloyat hokimining buyurtmasiga asosan viloyatimizda o'sha davlat boshqaruvida o'sha rahbar kadrlarni tayyorlash bo'yicha qisqa muddatli malaka oshirish o'quv amaliyoti amalga oshirilyapti. Mana bosqichma-bosqich mana shu jarayonlar ketyaptiki, mana shu barcha tuman shaharlarimizdagi yoki bo'lmasam o'sha viloyatimizdagi boshqarma boshliqlari, tashkilot rahbarlari va tuman shahar hokimliklarining mutaxassislari ham bugun mana shu o'quvlarga jalb qilingan. Bugungi o'quvimizda asosan o'sha zamonaviy rahbar qanday bo'lishi kerak va o'sha vaqt boshqarish masalasi, ya'ni time management, umuman mana shu rahbarda bugun media sohasida qanday ishlarni olib borish kerak va o'sha rahbarning bugungi notiqlik qobiliyati, o'sha aholi bilan ishlaganda qanday yo'llar bilan, qanday usullar bilan amalga oshirsa samarali natijalarga erishish bo'yicha Davlat boshqaruv akademiyasining mana shu professor, olim o'qituvchilar tomonidan bilimlar berilyapti. O'ylaymanki, mana shu qisqa muddatli o'quvlar rahbar kadrlarni o'sha kelgusidagi faoliyatini amalga oshirishda bir dastur amal reja sifatida amalga oshiriladi. Albatta, bugun boshqaruv tizimida yangilanish, mas'uliyat va professionallik bir-biridan ajralmas tushunchalarga aylandi. Bu kabi o'tkazilayotgan malaka oshirish kurslari esa bu yo'lda muhim amaliy maktab bo'lib xizmat qiladi.